Faydalı taom dasturimiz devam etdi. Bugünkü dasturimizda tayyorlaydigan taomimiz faydalı nonushta bo'ladi. Ko'pchilik o'ylaydi, faydalı nonushta bu juda zerikarli, chiroyli qilib yetkazib bo'lmaydi deb. Yo'q, aslida ozgina fantaziyangizni ishlatsangiz juda ham chiroyli va foydali taom tayyorlab berish mumkin bo'ladi. Bugungi foydali nonushtamiz uchun bizga tuxum kerak bo'ladi, mozzarella pishlog'i, pomidor, tuz, murch va ko'katlar. İmkon qadar ratsionga albatta ko'katlarni ko'proq kirgizing. Birinchi qiladigan ishimiz pomidorimizni kesib olib, mana boshini kesib olganimizdan keyin ichini sekin o'yib olamiz. Buni nafaqat nonushta, balki ham gazak sifatida ham, issiq gazak sifatida ham mehmonlaringizga tortishingiz mumkin bo'ladi. Mana mozzarella pishlog'imizni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Mana pomidorimizni tagiga ozgina pishloq solib chiqamiz. Buni ozgina ichiga ko'kat ham to'rab olamiz. Oldingi videolarimizda ko'katni qanday yuvib saqlashni ko'rsatib o'tganmiz. Albatta, oldiroqqa bir o'tsangiz, ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Mana endi ozgina ko'kat. Mana chaqib olgan ikkala tuxumimizga chimdim tuz qo'shamiz. Tabga ko'ra murch. Agarda pomidoringiz kattaroq bo'lsa, bemalol bitta-bitta tuxumni İçigi chaqsangiz ham bo'ladi. Mani pomidorim kichkinaroq edi. Bo'p turadi. Mana endi pomidorlarimizni 15-20 daqiqaga gaz pechiga qo'yamiz. Hidlar shunaqa zo'r chiqdi. Mana hozir ustidagi mozzarella pishlog'i yana erib tushadi. Yana 5 minutga qo'yamiz. Urug'ini sepamiz.